Men axir ish boshlash uchun ruxsat olishimiz kerak. Oxirgi marta iltimos qilaman. To'xtang. Bunday qilib bo'lmaydi. Qo'rqoqlik qilmang. Tavakkalsiz fanda taraqqiyotga erishib bo'lmaydi. Ammo biz qoidalarni buzyapmiz. Tajribaga rozi odam topilishi ham amri mahol. Yana 2 hafta kuting. 2 hafta? 2 hafta. Shartnomadan ayrilamiz. Loyiha barbod bo'ladi. Do'stim, tavakkal qilish uchun ham yurak kerak. Formalin analogini bering. Nega? U o'chirish jarayonini va qon almashinuvini to'xtatadi. Bu yerda minglab yillik evolyutsiya hamda insoniyatni taraqqiy etuvchi kuch jamlangan. Hozir. Norman. Norman. Вентиляция. Norman. Ey Xudo. Ey Xudo. Norman. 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 Mana senga formula.